Assalomu alaykum. Bugun sizlarga va'da qilgan mavzuyim, siz farzandingizga ko'p dodlaysizmi? Chunki menga keladigan ko'p kommentariylarda, savollarda beriladigan asosiy savol menda shu bo'ladi. Farzandimiz bilan qanaqa munosabatda bo'lsak to'g'ri bo'ladi? Chunki farzandimga asabiylashib dodlaganimdan keyin ko'pincha o'tirib olib, o'zim aybdorlik pozitsiyasiga tushib, yig'lab, baqirib, o'zim stress holatni boshimdan kechiraman. Nima maslahat berasiz degan savollar juda ko'p. Chunki bilasizlar, meni auditoriyam ko'plab kuzatuvchilari bular ayollar. Chunki men ayollar va bolalar psixologiman. Demak, qarang. Aynan biz farzandimizga nimaga dodlaymiz? Mana shu jarayonni boshidan nima deydi, ildiziga chuqur tushib, borib chiqishni boshlaymiz. Xo'p, nimaga biz farzandimizga dodlaymiz? Aynan qanaqa holatlarda dodlaymiz? Keling, buni ildiziga chuqur ildiziga tushib ko'rib chiqamiz. Birinchi psixologik va fiziologik holatlarini. Misol uchun, siz farzandingizga dodlayotganingizda, mana bu holatlarda, bu jarayonda ham ruhiyatingizda, ham fiziologik holatingizda nimalar ketishini bir etap bilan bir boshdan ko'rib chiqamiz. Birinchisi, siz aynan shu vaziyatga nimaga tushdingiz? Buni bilib olish kerak. Chunki umuman hayotda men farzandimga dodlamayman, farzandim bilan hech qachon urmaganman, baqirmaganman degan ota-onani kam uchratamiz. Agar bo'lsa-da, demak bu ota-ona yoki farzandi bilan vaqtini yokida ko'p o'tkazmaydi, yokida bu jertva obrazidagi holat bo'ladi. Ya'niki, bilasiz, aynan jertva obrazidagi insonlar o'zlarini his-tuyg'ularini, holatlarini, fikrlarini tashqariga chiqarishga qiynalishadi. Demak, shu holatdagi ota-onalar bo'lishi mumkin. Biz dodlashimizda bizda ayniqsa tanamizda qanday vaziyat ro'y beradi, qanday holatni boshimizdan kechiramiz. Birinchidan, aynan biz baqirayotganimizda, dodlayotganimizda bitta narsani esda saqlashinglarni xohlardim. Siz farzandingizga baqirib gapirayotganingizda hech qachon farzandingiz siz nimani aytayotganingizni tushunmaydi, his qilmaydi. U faqatgina sizni ovoz toningizni va u jarayonda bolangizga, farzandingizga bildirgan his-tuyg'ularingiznikini eslab qoladi, xolos. Bu jarayonda siz farzandingizga nimani aytmoqchisiz, nima maqsadda ovozingiz keragidan ortiq ko'tarilib ketdi, baland bo'ldi, nimaga siz dodladingiz, nimaga negativga kirib ketdingiz, nimaga shu jarayonda farzandingizga dodlayapsiz, buni hech qachon his qilmaydi. Faqatgina farzandlarimiz emas, umuman hamma sizga qaysiki inson dodlab, baqirib, ovozini ko'tarib gapirsa, shu jarayonda siz bitta e'tibor qiling, u insonni sizga bildirayotgan fikrga umuman e'tibor qilmaysiz. Faqatgina u insonni sizga ovoz toniga, ovozini baland qilib gapirganiga va his-tuyg'ulariga e'tibor qilasiz. Ya'ni sizga bildirilgan negativni, agressivni his-tuyg'ular sizga ta'sir qiladi. Siz birinchi 7 daqiqa ichida bizni ongimiz faqatgina his-tuyg'ularni qabul qiladi. Nimaga sizga bu inson dodlayotganligini siz umuman tushunib yetmaysiz. Chunki dodlayotgan paytimizda bizni tanamizda nima ro'y beradi? Dodlayotgan paytimizda, ya'ni inson jahl qilayotganda, unda yurak urishi odatdagidan, normadan ko'proq uradi. Ko'proq qon tez aylanish hisobiga nafas olish tezlashadi. Tanada isish kuzatiladi, chunki qon tez aylangan hisobiga tana isishi boshlaydi. Qon tarkibidagi gormonlar o'zgaradi. Qon tarkibidagi dopamin, serotonin kabi gormonlar oshib ketadi va inson bu holatda anglash degan, ya'ni psixologik nuqtai nazardan qaraganimizda, aynan insonning to'lqinlari beta to'lqiniga ko'tarilishi boshlaydi va inson anglash degan pozitsiyadan chiqib ketadi. Chunki beta to'lqinlarida hech qanaqangi anglash holati yo'q. Faqatgina siz bu holatda ichingizdan otilib, nima deydi, xuddiki vulqonga o'xshab tepaga ko'tarilib ketayotgan his-tuyg'ularni tashqariga chiqarish xolos. Mana shu jarayonni siz boshingizdan kechirasiz. Bu jarayonda juda ko'p beriladigan savol. Xo'p, bu jarayonga qanday qilib tushmaslik mumkin yoki bu jarayonni qanday qilib bolaga nisbatan jarohatlashni, ya'ni psixologiyada biz aytamizki, travmirovat deymiz. Aynan bolani qay darajada, minimal darajada travma olishiga erishish mumkin degan savol juda ko'p beriladi, juda ham ko'p. Va ishoning, bu savol
oldinlari o'zim ham juda qiynagan, chunki har qanaqangi inson zoti borki, umuman ayollar demayman, hatto erkaklarda ham stressli vaziyatlar bo'ladi. Chunki inson, demak, u sog'lom insondagina stressli vaziyatlar bo'ladi. Odatda xalq tilida stress deyilganda juda nima deydi, xunukroq holat tushuniladi. Yo'q, stress bu himoya hisoblanadi. Himoyaki insonni yashab o'tayotgan vaziyatidan himoya qilib olib ketish uchun tanadagi ma'lum bir jarayon, etap hisoblanadi. Demak, bu jarayonda hamma bo'ladi. Faqatgina onajonlarimiz, erkaklar ham bo'ladi, bolalar ham bo'ladi, hamma bo'ladi va bu norma. Endi qarang, bu jarayonni qay tarzda yashab o'tganimizda biz bolalarimiz bilan bo'ladigan munosabatlarda biz ularni ruhiy, fiziologik jihatdan jarohatlashni kamaytirishimiz mumkin. Bilasizmi, buni asoslarini 3 ga bo'lish mumkin. Ko'pincha men kecha postimda joyladim, efirni qo'ymasimdan oldin kartinkalar joyladim, e'tibor bergan bo'lsangiz, ya'ni u kartinkada shunaqa ma'noni anglashingiz mumkin edi. Bola aynan ota-onasidan olgan programmasi asosida o'z hayotini yaratadi. Shunaqa bitta kartinka joyladim. U yoqda ya'ni oyisiga adasi dodlayotgan paytdagi farzand kichkina bolacha. Bu bola katta bo'lgandan keyin xuddi shu tarzda ayollarga, o'zini yaqinlariga aynan nima dedim? Olib keting shu narigi xonaga. Aynan yetish kerak bo'lgan vaziyatlarda dodlab munosabatda bo'layotganini ko'rgan. Ya'ni inson, umuman hamma inson igrushkasini bering o'zi ketadi, ilk majburlamang, dodlamaydi. Ya'ni u bola aynan har bittani qarang, oyisiga adasi dodlayotganda, demak vaziyatni dodlab reshat qilish kerak ekan, hal qilish kerak ekan. Agar dodlamasangiz bu hal bo'lmas ekan degan qarorga kelib bo'lgan. Ya'ni shu qarorni qabul qilgan. Va shuning uchun ham aynan muammoli vaziyatlarga duch kelganda bu bola nima qiladi? Dodlab, baqirib, o'z negativlarini tashqariga chiqarib, hissiyotlarini boshqara olmasdan vaziyatni yashab o'tadi. Ya'ni birinchi demak asos bu bola o'zini ota-onasidan olgan programmasi asosida vaziyatni yashab o'tadi. Chunki qarangda, ongimizdagi birinchi asosiy funksiya bizni vaziyatlardan bizni himoya qilish kerak. Bizni u joyda farzandingiz, turmush o'rtog'ingiz u ongingiz hisoblamaydi. Faqatgina bizni hisoblaydi. Demak, ana stressli vaziyat, ya'ni sizni jahlingiz chiqadigan, negativlarga tushadigan vaziyatga tushib qoldingiz deyilgan, tushib qoldingiz. Ongingizda bu yo'ldan olib chiqish uchun faqat bitta varianti bor, ya'ni oyisidan, adasidan olgan programmasi bor. Va demak, u nima qiladi? Sizni mana shu yo'ldan olib o'tadi. Shu programma asosida sizni yashab o'tadi. Chunki unda boshqa variant yo'q. Agar boshqa variant bo'lganda, u boshqasini qo'llardi. Demak, bu vaziyat ongimiz bizni himoya qilish uchun, bu vaziyatdan sizni olib chiqib ketish uchun sizdagi bor eski programmani ishga tushiradi va nima bo'ladi? Aynan siz oyingizda, adangizda mana shu vaziyatlarda qanaqa yashab o'tishgan bo'lsa, shuni siz ham xuddi shunday tartibda yashab o'tasiz. Bu ongsiz ravishda ketadi. Neosознанно deydi buni psixologiyada. Siz o'tirib, hozir meni oyimda qanaqa bo'lgan edi, adam dodlaganmidi, urganmidi degan savol berib o'tirmaysiz, u avtomatik tarzda ketadi. Chunki bolalar ota-onasini hayotini ongsiz ravishda o'zlariga kopirovat qilib olishadi. Kopirovat joyida saqlanch qilib ketishadi. Keyin qarangda, bitta narsani shu joyda farqlab olish lozim. Aynan biz dodlash deganimizda har xil ovozimiz doimo biz negativdan ko'tarilmaydi. Misol uchun inson xohlab kulganda ham me'yoridan ortiq ovozi ko'tarilib ketadi. Bu o'sha negativni bildirmaydi. Bu vaziyatda sizning ichingizdagi hissiyotlar bir to'lqinda chiqayotganini ko'rsatadi. Misol uchun kimnidir diqqatini tortish uchun dodlaysiz, ovoz ko'tarib, "Hey, menga qara, ismini aytib murojaat qilasiz." Bu o'sha dodlash, no igrushkasini olib bering, boshini oldi. No, dodlash bo'lsa ham nima deydi? Insonga qaratilgan negativni dodlash emas. Balki insonni diqqatini tortish uchun qaratilgan, ovozingizni ko'tarilgan vaziyat hisoblanadi. Endi qarang, bir xil vaziyatlarda menga savol beriladi. Misol uchun, meni oyim bilan odamlarda hech qanaqa bunaqa vaziyat bo'lmagan. Ya'ni ular hech qachon meni oldimda urushmagan, men esla olmayman. Ular bir-birligini hurmatsiz tarzda so'kib, haqoratlab, bir-birini nima deydi, dodlaganini, urganini ko'rmaganman degan variantlar ham bo'ladi. Bu o'sha ikkinchi variant. Bu holatda sizda bu vaziyatni yashab o'tish uchun resurs yetmayotganligini ko'rsatadi. Resurs yetmayapti.
Psixologiyada juda ko'p eshitasiz. Hozirgi kunda ayniqsa resurs tushunchasini nima deydi, psixologlar juda ko'p qo'llaydi. Bu o'zi nima? Bu energetika hisoblanadi. Bu shunaqa narsaki, ya'ni uning hisobiga sizning ruhiy va fiziologik holatingizdagi balansni ushlab beradi. Resurs hisobiga. Endi qarang, resurs birinchi nimadan to'ladi? Resurs birinchi sizdagi sog'lom uyquni tartibini sog'lom etapda, pozitsiyada yashab o'tganingizda resurs sizda birinchi to'ladigan manbai uyqu. Chunki bilasiz, aynan turmushga chiqquningizga qadar, ya'ni farzandingiz bo'lmagan, hali turmush o'rtog'ingiz bo'lmagan, sizda hali oilaviy munosabatlar shakllanmagan, siz hali oilada qiz etapidasiz, ya'ni qiz bolasiz, qiz pozitsiyasida bo'lganingizda sizda uyqu normada bo'ladi. Chunki kechqurunlar bilan bolangizga qarab chiqadigan, vaqtingizni oladigan turmush o'rtog'ingiz, farzandingiz bo'lmagan hisobiga uyqu normada bo'lganligi uchun energetika, resurs manbai joyida, me'yorda to'yib ketadi, ya'ni to'yinadi organizm. Va shu hisobiga siz turmushga chiqqungacha sizda asabiylik holatlaridan juda tez chiqib ketasiz. Lekin ko'pincha beriladigan savollar, misol uchun turmush qurgunimizcha biz turmush o'rtog'im bilan yaxshi edik, bir-birimizni tushunardik, keyin bizda shunaqa muammoli vaziyatlar ko'payishni boshladi. Nimaga? Chunki aynan bu jarayonda ayol kishida energetik, ya'ni resursni to'g'ri taqsimlashda qo'yilgan kamchiliklar hisoblanadi. Agar inson o'zidagi resurs manbaini to'g'ri vaqtida taqsimlay olsa va vaqtida resurslarni to'g'ri jamlay olsa, energetikani yig'a olsa, u stress vaziyatlardan, muammoli vaziyatlardan chiqib ketish uchun tezgina o'ziga nima deydi, выход, chiqish yo'lini topa oladi va unga resurslari to'yingani hisobiga jarohatlanishi, ruhiy va fiziologik holatda jarohatlanishi ham kamayadi. Demak, birinchi resursi to'yadigan asosiy etapi bu uyqu ekan. Keyingisi vaqtida to'g'ri ovqatlanish. Chunki bilasiz, inson faqatgina inson deganda unda jismi yo'q, unda ruhiy va fiziologik holatlari bor, ham jismi bor, ham ruhi bor. Ruhning ozuqasi birinchi navbatda uyqu bo'lsa, jismning birinchi ozuqasi birinchi navbatda to'g'ri nima deydi, to'g'ri rejali tarzda sog'lom turmush tarziga rioya qilingan tartibdagi ovqatlanish tizimi hisoblanadi. Demak, resursni to'yishni ikkinchi etapi bu insondagi sog'lom turmush tarziga rioya qilish ekan. Aynan sizda resurslar o'z me'yorida to'liq bo'lsa, aynan stressli vaziyatlarni juda tez, oson yashab o'tasiz. Misol uchun, deylik, farzandingizga dodladingiz. Ko'pincha farzandlarimizga dodlaganimizda, urushganimizda bizda misol uchun to'yinmagan uyqu holatda bo'lamiz, charchoqlik holatda bo'lamiz. Ishxonadagi boshliqlar bilan, boshqa hamkasblar bilan aynan konfliktli vaziyatda bo'lib qolishimiz mumkin. Turmush o'rtog'imizga yoki yaqin o'rtog'imizga yoki boshqa qaysidir insonga nisbatan ichimizda aytilmay qolgan va shu bilan birgalikda ichimizda qolib, bizni energetikamizni, resursimizni yeb borayotgan his-tuyg'ular bo'lishi mumkin. Demak, qarang, shu vaziyatdan farzandingizga dodlaganingizda chiqib ketishingiz uchun sizda nima yetmayapti? Resurs yetmayapti. Nima hisobga yetmayapti? Endi sizda ota-onangizdan olgan shablon emas, sizda resurs tanqisligi hisobiga farzandingiz bilan konfliktli vaziyatga tushib qolasiz. Va bu vaziyatda siz bolangizga dodlab, baqirib, urib, urushib berasiz va afsuski ko'p holatlarda farzand faqatgina ruhan jarohatlab qolmasdan fiziologik holatda ham ta'sir ko'rsatib qolasiz. Keyin qarang, keyingi holat, hozir mavzuni tugatib olsam, savolingizga javob berib ketaman. Keyingi holat qarang, doimo keyingisi biz dodlayotganimizda shu vaziyatdan chiqish yo'lini bilmaganimiz uchun ham dodlaymiz, baqiramiz, urushamiz. Ayni stressni vaziyatni yashab o'tishni boshqa varianti bizda bo'lmagani uchun ham biz dodlaymiz. Demak, qarang, biz hozir aynan bolamiz, umuman farzandimiz, yaqinlarimiz bilan murosaga boradigan, dodlaydigan stressli vaziyatlardan yashab o'tishni chuqur ildiziga tushib, asoslarini topib ko'rib chiqdik. Endi savol tug'iladi. Xo'p, bu vaziyatlarga qanday yondashsak biz shu vaziyatlarda o'zimizni, farzandlarimizni va yaqinlarimizni minimal holatda jarohatlaymiz yoki jarohatlamasdan chiqib ketamiz. Birinchisi, sizga kerak bo'ladi, agar farzandingiz bilan dodladingiz, baqirdingiz, shu vaziyatda bu vaziyatni davom etishini to'xtating. Misol uchun siz bu jarayonda yoki
oyingizdan yoki adangizlardan, ya'ni qaynona qaynotangizdan yoki turmush o'rtog'ingizdan yoki farzandingiz siz bilan munosabat, ya'ni muloqot qiladigan yoshida bo'lsa, farzandingizdan yordam olishingiz mumkin. Misol uchun, ana ishdan charchab keldingiz deylik. Mana shu vaziyatda siz charchagan holatda, siz charchoq holatda, farzandingiz kelib sizga nimadir o'ynaylik, xuddi hozir men yonimda o'g'lani gapirib o'ynab turibdi. Nimadir o'ynaylik, nimadir gapiraylik deb sizga gapirib turganda, bolajonim, men hozir charchaganman. Seni ehtiyojlaringga, seni savollaringga javob beradigan holatda emasman. Men hozir ovqatlanib olaman, bitta uxlab olaman, keyin birgalashib o'ynaymiz. Farzandingiz sizning muloqotingizni qabul qiladigan va unda tafakkur jarayonlari deyarli shakllangan bo'lsa, demak, birinchi yordam farzandingizga va o'zingizga bo'ladigan birinchi yordam, farzandingiz bilan to'g'ri muloqotni o'rnating, yordam so'rang. Uyalmang. Chunki bizda shunaqa odat bor, ota-onalar farzandidan yordam so'rasa, xuddiki farzandini oldida karyerasi tushib ketayotganda yo'q. Siz bu bilan farzandingizga hayotiy jarayonlarni to'g'ri tushuntirib borasiz. Siz farzandingizga misol uchun aytasiz, ota-onalar ham charchaydi, ota-onalar ham kayfiyati yo'q vaqtda bo'ladi. Ya'ni farzandingiz sizdan ideal yasab olib, misol uchun farzandlar uchun ota-onasi ideal bo'ladi. Va farzand tushunadiki, ideal degan tushuncha nisbiy tushuncha. Demak, hamma inson ham nima ideal deganda har tomonlama mukammal bo'lmasligi mumkin. Inson charchaydi, inson uyqusi keladi, inson och qoladi degan tushunchalarni to'g'ri berib ketasiz. Chemti siz unga baqirib, dodlab, chop yoqqa, men hozir vaqtim yo'q, men sendan boshqa ishim yo'qmi deb baqirib berganingizdan ko'ra, siz farzandingizni va o'zingizni keraksiz jarohatlash holatidan himoya qilasiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, aynan dodlayotgan vaziyatingizda aynan shu jarayonda turmush o'rtog'ingizdan yoki oyijoningizdan yoki adajoningizdan iltimos qilishingiz mumkin. Ya'ni men charchab qolganimda yoki men aynan shu bolangizga dodlaydigan, baqirayotgan vaziyatingizda bolangizni sizni oldingi munosabatni, muloqotni uzish kerak yokida siz chiqib keting. Chunki boya aytganimdek, aynan biz asabiylashganimizda, dodlaganimizda, baqirganimizda, jahlimiz chiqqanida bizni tanamizda isish, ya'ni oddiy me'yoridan ortiq qizib ketish holati kuzatiladi. Nimaga? Chunki tanada qon tez aylanish hisobiga tana isishni boshlaydi. Demak, qarang, bu jarayonda birinchi siz o'zingizga yordam, farzandingizga yordam yokida farzandingizni yokida o'zingiz shu muloqotni tark eting. Birinchisi. Ya'ni toza havoga chiqing, nima deydi, iliq suv yokida misol uchun yoz vaqti bo'lsa, sal muzdayroq suv ichib oling, tinchlanib oling. Chunki aynan bu yerda holatida siz hech qanaqasiga vaziyatni yechim holatini ko'ra olmaysiz. Yana takrorlayman. Asabiy holatda anglash degan funksiya insonda yo'qoladi. Oldin tinchlanib olishingiz kerak bo'ladi, o'zingiz ham, farzandingiz ham. Eng yomon narsa bilasizlar, bu jarayonda nima ketadi? Farzandlarni ota-onasiga bo'lgan munosabatida aynan bolalar jarohatlanish hisobiga abidalar degan funksiya yo'qolishni boshlaydi. Adam meni yomon ko'radi. Oyim meni yomon ko'radi. Adam meni yomon ko'radi, oyim meni yomon ko'radi. Meni oilada o'rnim yo'q. Ya'ni bolani samatsenkasi tushishni boshlaydi. Qarang, doimo samatsenka bo'yicha menga beriladigan ko'p savollar bor. Juda ko'p savollarning 80% samatsenkaga tegishli. Mana samatsenkam tushib ketgan, qanaqasiga ko'tarish mumkin? Endi ko'ryapsizmi? Oiladagi farzandga bo'lgan fundamental asos farzandni samatsenkasini belgilab beradi. Fundamental asos. Siz farzandingizga bo'lgan oiladagi munosabatingiz orqali farzandingizga samatsenkani fundamentini allaqachon qo'yib qo'ygansiz. Samatsenkani korreksiyalash mumkin. Ya'ni imkon yo'q holat emas. Lekin oilada berilgan samatsenka agar fundamenti allaqachon, xuddi kanal tasavvur qiling, uyi fundamentini qo'yasiz, beton, sement qo'yasiz. Mana shu qotib bo'lgan, qurib bo'lgan o'zgartirish ozgincha vaqt va mehnat harakat talab qiladi. Chunki bir xillarda mijozlar murojaat qilishganda, "Vot, men siz bilan shuncha ishladim, qachon o'zgaradi? Ayting, shunchagacha, shu davrgacha ishlasam o'zgaramanmi? Samatsenkam o'zgaradim" degan savollar berishadi. Bu bizga bog'liq vaziyat emas, ishoning. Bu sizga, sizning harakatlaringizga, sizning mehnatlaringizga bog'liq vaziyat hisoblanadi. Chunki siz oiladagi
aynan samatsenkani siz o'zingizni oilangizda allaqachon olib bo'lgansiz va ana shu oilada olingan munosabat bilan u nima deydi, samatsenkani fundament allaqachon qotib bo'lgan va shuni o'zgartirish faqatgina sizning harakatlaringizga bog'liq. Bu jarayonda biz faqat sizga yordamchi, ko'makchi bo'lishimiz mumkin. Keyingi vaziyat aynan bu stressli vaziyatlarda farzandingizga dodlagan vaziyatda qanaqa chiqib ketishi mumkin? Bu vaziyatda farzandingizga oldindan va o'zingiz oldindan shu vaziyatga tayyorlansangiz, misol uchun boya aytganimdek, biz bu vaziyatdan nega chiqa olmaymiz? Chunki bizning ongimizda faqatgina bitta programma bor. U ham bo'lsa ota-onamizdan olingan programma. Shu ishlab yotibdi, boshqa programma yo'q. Aytganimdek, biz asabiy holatga tushganimizda bizni ongimizning birinchi funksiyasi bizni shu holatdan minimal darajada jarohatlab, sog'lom olib chiqib ketish, tirik olib chiqib ketish uning funksiyasi, birinchi funksiyasi shu. Shu uchun ham sizdagi bor bo'lgan bazani olib sizni shu orqali olib chiqadi. Demak, siz tayyorlanasiz, o'zingizni shu holatga tayyorlaysiz oldindan. Misol uchun, aynan dodlayotganingizda, dodlashga shay bo'lib baqiraman deb turganingizda o'zingizga qandaydir ключевой slovalarni yoki aynan shu vaziyatdan chiqish uchun kimlarnidir yordamga chaqirishingiz mumkin. Bu bir bo'lishi mumkin turmush o'rtog'ingiz, oyijoningiz, adajoningiz, ya'ni siz bilan bir oilada yashaydigan yaqinlaringiz. Va ularga ham vaziyatingizni tushuntirib, misol uchun men boya aytganimdek, resurs kamligi hisobiga charchoqlik, uyqu vaqtida to'yinilmagan uyqu, vaqtida to'g'ri tartibda ovqatlanilmagan nosog'lom turmush tarzi hisobida sizdagi energetik baza aynan kamayib borayotganligi uchun siz bu vaziyatdan chiqishga qiynalayotganingizni bildiring va ulardan yordam so'rang. Bu sizda vaziyatlarni stress holatdan minimal darajada tramirovat qilib ketishga yordam beradi. Va eng asosiysi, bilasizlar, eng asosiysi nima? Farzandingizda bu holat samatsenka tushish bilan birgalikda fiziologik holatida ham zarar ko'rishi boshlaydi. Chunki u siz unga dodlab ovozingiz ko'targaningiz affekt holatiga tushadi. Bitta e'tibor qiling-da. Siz birinchi marta ilk marotaba dodlagan vaqtlaringizda farzandingiz qotib qoladi, sizga qarshi shunday qotib qoladi. Shu gapirmaydi, hech narsani gapirmaydi. Bu insondagi affekt holati deyiladi. Insonni ongi uni yashab o'tish uchun ma'lum bir insonga jarohatlaydigan og'riqli jarayonlarida men atkurchach qilib qo'yish affekt holat hisoblanadi. Va bolangiz affekt holatiga tushadi. Siz bilan birgalikda, chunki siz ham e'tibor qilsangiz, aynan dodlagan paytingizda qaysi jumlalarni ishtirok etgan so'zlardan foydalandingiz sezmaysiz. Ya'ni anglamaysiz, chunki bu davrda anglash degan funksiya bizda bo'lmaydi. Shu hisobiga. Va boladagi affekt holatini tez-tez takrorlanishi, afsuski, tajribamda shuni ko'rsatadiki, bolalardagi tez-tez takrorlanib qolayotgan affekt holati boladagi nevrologik kasalliklarni rivojlanishiga asos bo'ladi. Birinchi bu nimada ko'rinadi? Birinchi bolada uyqu tartibi buziladi. Birinchi tartibda uyqu buziladi. Agar bola endi tafakkur jarayonlari shakllanayotgan, muloqotga endi kirishayotgan bola bo'lsa, tilida, ya'ni gapirishida zaikani kuzatiladi. Bola duduqlanishi boshlaydi. Eng xunuk holatlariga ketadi, etap bilan ketadi, duduqlanishi boshlaydi. Eng yomoni nima bilasizlar? Eng yomoni bola o'ziga komfort zonani yaratib oladi. O'ziga komfort zonani yaratib oladi. Chunki u o'zini oila a'zolari o'rtasida ishonchsiz, himoyasiz his qildimi, biling, jamiyatda ham xuddi o'zini xuddi shunaqa his qiladi va bolalarda odamovilik, odam nima deydi, ko'rganda qo'shilib ketmaslik, begona bolalar bilan tez chiqisha olmaslik, injiqlik, qaysarlik, tez jahli chiqqanda bir nimalarni otib yuborishi, sindirish kabi juda xunuk xarakter xususiyatlarini shakllantiradigan holatlarga olib kelishi boshlanadi. Tak. Savolim esdan chiqib qolmasin, iltimos, bo'ldi. Hozir javob berib ketaman. Endi qarang. Tak, demak biz asabiylik holati, undan chiqishni vaziyatlari, etaplari va bu vaziyatda yordam beradigan holatlarni ko'rib chiqdik. Aynan bu vaziyatlarni hayotingizda qo'llab, biz bilan natijalari bilan bo'lsangiz juda ham xursand bo'lamiz. Men endi bularning savollariga javob berib ketaman. Mashalloh, chiroylisiz. Rahmat. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, Malohatxon. Tak. Men savollariga assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi ko'rgan insonni kechsa, uni yaxshi ko'rsangiz, qanday u sizlikka ko'nikish mumkin? Men hozir shu holatda maslahat bering. Tushundim savolingizga.
yaxshi ko'rgan insoningiz sizdan voz kechib ketsa, bu holatni qanday yashab o'tish mumkin? Bu holatda ko'rib chiqish kerak bo'ladi, sizdagi ustanovkalarni ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Chunki aynan sizni hozir tinchlantiradigan vaziyatlarni, holatlarni sizga tavsiya qilishimiz mumkin, lekin bu batamom sizni vaziyatingizda, holatingizda o'zgarish uchun sizda ustanovkalarni ko'rib chiqish kerak bo'ladi. Chunki misol tariqasida aytib o'taman. Shunaqa erkaklar bo'lsa, ya'ni hamma ayollar yomon, ayollar ongi past, ularni aqli hech narsaga yetmaydigan degan erkaklarda shunaqa uстановка bo'lsa, biling u erkakning hayotda faqat shu kategoriyalarga javob beradigan ayollar uchrashni boshlaydi. Ongi past, saviyasi past, dunyoqarashi tor, hamma vaziyatni pul bilan yoki moddiy holat bilan o'lchaydigan, jamiyatga nisbatan qarashlari tor bo'lgan ayollar u insonning atrofida jamlanishni boshlaydi. Bu bir. Demak, sizda ko'rib chiqish kerak bo'lgan holat ustanovkalar, bloklar bo'ladi, yuklamalar. Keyingisi, aynan siz shu vaziyatdan oladigan manfaatdorligingiz. Chunki har bitta holatda bizning manfaatdorlik darajamiz bo'ladi. Agar sizni shu holatda oladigan manfaatdorliklaringiz ko'rib chiqilsa va ustanovkalaringiz ko'rilsa, ishoning, inshaalloh 90% holatda vaziyatingizni yechimi bir umrlik bo'ladi. Aks holatda beriladigan qisqa tavsiyalar sizda vaqtinchalik natijani berishi mumkin, vaqtinchalik. Men sizga hozir aytishim mumkin, aynan fokus vnimaniyani o'zgartiring. Chunki aynan inson qaysidir jarayonga juda qattiq e'tibor qilib qolsa, inson tabiiy holatda stressga tushadi, apatiyaga tushadi, depressiyaga tushadi. Hayotdan xuddi hamma narsadan so'b bo'lgan, hech qanaqangi ishga qiziqish qolmagan inson holatiga, apatiya holatiga tushib qoladi. Men sizga berishim bo'lgan qisqa tavsiyalar sizga vaqtinchalik yordam berishi mumkin, lekin vaziyatni asosi chuqur o'rganilsa, sizga inshaalloh bir umrlik natija beradi. Hozir sizga ayta oladigan tavsiyam, fokusingizni o'zgartiring. Chalg'ing, sizga qiziqarli bo'lgan aynan mashg'ulotlar bilan shug'ullanishga. Chunki doim aytaman, bizning hobbilarimiz bizdagi resurs bazamizni to'ldiradigan eng ajoyib holatlar. O'zingizni hobbilaringiz, sizga yoqimli bo'lgan mashg'ulotlar bilan shug'ullaning. Ko'p tabiat qo'yniga chiqishlar, chunki aynan tabiat energetikasi insonni stress, apatiya, depressiya, tushkunlik holatlardan tez chiqaradi. Keyin men sizga tavsiya qilgan bo'lardim. O'zingizga qaysi insonlar davrasida o'zingiz juda yaxshi his qilsangiz, ular bilan muloqotdan keyin o'zingiz tetik holatda his qilsangiz, mana shu insonlar bilan ko'p muloqotlar. Aynan shu vaziyat sizni mana shu vaziyatda, hozirgi qisqa vaziyatda sizga tavsiyalar bo'la oladi. Bugun konferensiya qila olmayman hech kimni, savolinglarni yozma joylanglar. Yana biron kishi savolga javob ber, efirni yakunlayman. Efirni saqlanib qilib qo'yaman. Qolganlar kirib kuzatib olishadi. Chunki bugun konferensiya uchun efir yoqmaganman. Bugun kecha va'da qilgan mavzum borasida savolinglarga javob berish uchun efir qildim. Hozir yapamiz. Javob beraman. Tek savollar bo'lmasa rahmat, javob uchun arziz. Bo'lmasa efirni yakunlayman. Rahmat ishtirok etganinglar, kuzatganinglar uchun. Efirni saqlanib qilaman boshqalarga manfaatli bo'lib qolishi uchun. Faqat efir saqlanib qilingan muddat bir kundan keyin o'chirib tashlaymiz. Sog' bo'linglar.